Barakami? Barakami? Bu qo'ylarimiz maxsus taklif bilan Gollandiyadan растаможка bo'lib kelgan. Ularni 17 milliondan arzon berish qo'ylarimga nisbatan hurmatsizlik. Aka, menga qarang, mani aldolmaysiz. Man qo'y olib, qo'y sotib yurgan qizman o'zi. 20 million bo'lsa olaman, ketaman, mashinaga soling. Jinnimisiz siz? 3 million разница si bilan aytyapsiz. 21 million deng, bo'ldi. Yaxshi. 21, aka, bo'ldi. Baraka. Roziman. Limona, oyoq qo'lidan yaxshilab ushlagin, Maftuna so'y. Joni chiqqandan keyin ichiga dam solish kerak. Oyog'ini kesib ber. Shahlo, sen oyog'idan puflaysan. Ushla, ushla. Dodo, man 100 ming so'm tashlab beraman shu qassob kartasiga. Topaylik, biza qilishimiz shartmi shu ishlarni? Eh, qizlarim. Sizlarni ham shu yoshliklaringizdan o'g'il bolalarni ishini qildirib qiynab qo'ydim. Mani kechiringlar. Eh, dada, biza o'g'il bachadek katta bo'lganmiz. Qilaveramiz, ushla tamom, ko'p gapirmanglar. Bo'lmasa sen o'tinlarni chop, kechga mehmon keladi. Sen yerni og'darib qo'y. Sen tez borginda anavi tushgan joyda oqlab qo'ygin. Марш, давай, uchalang ham, давай. Ha, bo'ldi, dada, xavotir olmang. Biza qilib tashlaymiz. Mana suy olaylik, tamom. To'rga bo'lar ekanmiz, chapdan o'ngga. Ushla, bismillah. E, qizlarim, sizlar kichkina qizsizlar, mana men sizlarga hayitlik beraman, asallarim. Kartamga tashlayveringda. Voy, mensimadingmi, voy? Eh, ammamni pullari tabarruk. Hidini qara. Menga qarang, ana holvani hidi kelib qolibdi bu yil o'sib. Qachon to'y, qachon soch keladi, ha? Eh, amma hozir 1 minut oldin kichkina qizsizlar 5 mingdan tarqatdingizda. Qani hozir katta bo'lib qoldik, man tushunmadim. Ammam vaqt qiroli. Xohlasa kichkina qilib qo'yadi, xohlasa katta qilib qo'yadi. Menga qara, kulgili emas lekin. Haziling ChatGPT yozib berdimi deyman. Man ana бывший marab qoldida, oldiga borib, qo'y. Bor, bor, bor. Imona, oyoq kiyimlarni tez sanab chiq, o'shanga qarab ovqat suzaman-da. E, bo'ldingmi? Nechta ekan? 37 ta. Ovqatni qaysing suzdi endi ichkarida 25 kishiga yetmadi. Imona! Qarang, hamma xursandchilik paytida qarindoshlarni gruppasiga bitta video yuboraylik. Давай, давай. Imona qizim, shu payt qarindoshlarni bir rasmga ol, bacham. Shuncha qarindoshlarni bittada olayku, texnika rivojlanmagan hali, amma. Imona, Imona, videoga olibdi, gapim bor, gapim bor. Dadajon, bizani sizga sovg'amiz bor. Bizani shuncha katta qildingiz, mehnat qildingiz. Shuning uchun sizga bitta mana Spark sovg'a, dadajon. Maftun, menga qara. Sparkka pulni qayerdan oldingizlar? A? Keyin dadangni Kiasi ham ko'rinmay qoldimi? Onajon, Kia bilan quyda olishga boruvdik. Ana Imona bilan hisobladida, quyda orqaga o'rtamiz dedi. Ketayotdi, qo'yib ma dedi, ba dedi. Keyin avar bo'ldi, pachoq bo'ldi, Kiani sotdikda, Spark oldik. Onajon, Spark qimmat-ku. T'écoutes la plaque, Marisson, ça dit quoi?